Toshkent shahar soliq boshqarmasi hamda tuman soliq inspeksiyalarida ayollar daftari hamda yoshlar daftariga kiritilgan aholi umuman barcha fuqarolar holidan xabar olinib, ularning muammolarini yechish bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Toshkent shahar 4-chi sektor rahbari hamda Yashnobod tumani hokimligi vakillari ishtirokida tuman aholisining murojaatlarini tizimli o'rganish va hal etish maqsadida 40 nafardan ortiq fuqaro bilan ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabul natijalaridan kelib chiqib, ayollar daftariga kiritilgan 25 nafar xotin-qizlarga tikuv mashinkalari, 3 fuqaroga esa salomatligini tiklash uchun yo'llanmalar topshirildi. Men Qattoqqo'yliq mahallasining fuqarosiman. O'sha yerda istiqomat qilaman. 2 farzand onasiman. Boquvchim yo'q. 1 farzandim voyaga yetgan. Bittasi armiya yoshida. O'zim tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchiman. Mahallaga murojaat qildim hokim yordamchisiga. Rahmat, mana qo'lidan kelguncha yordam berdilar. Tikuv mashinasini ana qilishga uyda sharoitim bor. Qo'limdan keladi, tajribaga egaman tikuvchilik tajribasiga. Rahmat shunchalik mahalla qo'llab-quvvatlaganiga. Endi men hozir prostini pozitsionlik tikmoqchiman, yetkazib bermoqchiman shu mehmonxonalarga. Choyshablar, sochiqlar, shu yarim tayyor mahsulotlar. Bunga buyurtmachim bor. Qo'shni kelinlardan yana bitta ikkitalarni yordamchi qilib olmoqchiman yonimga. Mahallamda 1566 nafar ayollarimiz bor. Fuqaro bugungi kunda ayollar daftaridan 1 nafari mashinka bilan ta'minlandi. Bunda hokimiyatimiz, tuman 4-chi sektor rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ayollarimiz bundan behad xursand. Mani 1 nafar ayolim oldilar, boquvchilari yo'qligi sababli voyaga yetmagan farzandlar bor oilasiga ozgina bo'lsa ham moddiy tomondan yordam ko'rsatishlari uchun tadbirkorlikka bandligini o'z ta'minlashga hissalarini qo'shmoqdalar. Shu sababli biz ham harakat qilib, doimo 4-chi sektor rahbariyatimizga murojaat qilsak yo'q deyishmaydi. Har doim bizga yordam berib kelishmoqda. Bugungi tadbirda Toshkent shahar soliq rahbari o'zlar shaxsan ishtirok etdilar. Ayollarimiz bilan hokim yordamchilar birgalikda hammamiz muammolarimizni aytgan holda ular hamma muammolarni eshitdilar. Imkon qadar xalqimizga, aholi ayollarimizga mana shu tadbirkorlik yo'nalishida, bandlik yo'nalishida yordam berishlarini aytib o'tdilar.